o'sha hududda o'ynayotganini bilib turishibdi-da. Dardi yo'qmi? Ha. Zarba yo'llash kerak. Aniq zo'r. Qanday gol! Sharof Muhiddinovning super zarbasi. Endi qaytmasak ham qaytdik. Nima qildi hozir? To'r teshilmaganiga hayronman. Alijonovning goli yodingizga tushdimi? Assadga urgan? Ha, Alijonov. Uchiroqliroqda. Yo, endi Muhiddinov o'z zarbalarini bilamiz-ku qanaqa. Sharof Nasafda ham aynan menchi shu jamoaga ham urgan yoki boshqalarga ham urgan yodimda. Uyg'onish uchun ikkita gol o'tkazib yuborish kerak ekan-da bular. Hozir boya quloqni oldidan o'tib ketgandi-yu. Bu ham endi bunda-ku reaksiya berdi. Ahmoriy ikki quloqni orasidan o'tdi. Zarba mukammal va kuchli ijro etildi, qoyil. Haqiqatan ham quyoncha. Bo'lar ekan-u. 2-2. Sharof barakalla. O'yinni o'ziga oldi, qidirib o'tirmadi sheriklarini. Comeback. Mayli.